götürüp bana. Bu ayağını bana bördün sinye. Bana. Şöyle yırtılmasınlardan. Padiş yakın oraya. Yılamak hakan. Uygunum şu ağırlarınızı da okulamak. Kal karap durmaydı. Kaytarış gereği bizden uygunum çeşitler bizden kaytarım. Canım bakalım. Bir bana şehrin edin. Assalamu aleyküm. Musafir yurtta yürgen aka opa singillerim. Sağ salamat yürüp sizler mi? Akalarım, opalarım. Paşta 30-35'ten köp adam soru yaptı. Çakalak ukamız nima bo'ldi? Çakalak ukamızdan haber aldınız mı deyapti. Yani kim? 9. etajdan yıkılıp tushgan ukamız. Kak çakalak 9. etajdan yıkılıp tushib Allohni o'zi qaytarib berdi. Bu degani qaytadan tug'ildi deganida. Ko'plab akalarimiz, opalarimiz çakalakdan haber oling deb yozsa, men noto'g'ri tushunib telefon qilsam, biz u bolani aytyapti. Siz bordingizmi, ko'ryapsizmi, haber olyapsizmi dedi. Akalarim, opalarim otasi bilan bir kunda 3-4 marta telefonda gaplashib turibman. Mana bugun vaqti bo'lgan ekan. Meni ham ozgina ishlarim ko'payib ketib kela olmadim. Mana shu balnisadaman, hozir kirib hol ahvolini so'raymiz. Nima bo'lyapti? Nima qo'yyapti? Mana shu balnisada yotibdi. Gorod vidna. Qor yog'yapti hozir bizda. Qolgan jarayonda hozir ichkariga kirgizib ko'rsataman. Hol ahvol so'ragani keldim. Akalarim, opalarim, videoga befarq bo'lmangizlar. Manaki keldik hozir Shahruh Bekni ko'rganman. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum Narizjon. Qanday zo'rmisiz? Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Siz yaxshimi? Shahruh Bek. Qanday zo'rmi? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? O'zbekiston ketamizmi? Ketamiz. Assalomu alaykum akalarim, opalarim. Manaki xabar olgani keldik. Ko'p aka-ukalarimiz so'rayapti. Bordingizmi, ko'rdingizmi deb. Chaqaloqni ko'rgani keldik. Bekarga chaqaloq demayapman. 9-chi etajdan xudoning o'zi qaytarib berdi. Aka, o'zingizda nima gap so'z? Nima bo'lyapti? Hozirgi paytda buni nima qildi? Qachon uyga ketmoqchisiz? Azmi bir ashtalga kirib chiqdim bu yerga kelishdan oldin. Assalomu alaykum. Musabir degan akalarim, opalarim. Hammangizga mingdan-ming rahmat. Mana o'rnimda qo'lidagi temirdan yechi. Nimadir qo'ydi. Ey, ko'rsatib o'tmang, ko'rsatib o'tmang. Meni oyoqdagilar qolgan, oyoqdagi temirlar qolgan. Oyoqdagilarni yechgan. Ko'rsatmang, ko'rsatib o'tmang. Qarang, ertalab sizni oldingizga kelgan ekan. Doktor aytgan ekan. Menga hozir aytayapti, 4 tama 5 ta diskka topib kelyapti. Polni kasalligini diskka ko'chirib beramiz deyapti. Bu yaxshi bo'lib ketdi deyapkan yo'q. Ana qo'l ichiga suyak terib jilez qo'ydik dedi. Avrayaptimi va deydi. Jilez qo'ydik dedi. O'zbekistonga olib borib gips qilsa bo'ladi. Bu yerda gips qilmaydi degan. Ertalab sizga aytgan ekan. Keyin yana bitta maz aytdi qandaydir. Tabletkami, mazmi? Hozir yozib berdim. Hozir shuni olib chiqib kelamiz. Hech qanday kamchilik yo'q aka. Hozircha akalarim, opalarim hech qanday kamchilik yo'q. Hammalaringizga mingdan-ming rahmat. Borlarga shukr. Umrim oxirigacha hammangizni duo qilyuraman. O'zi ishoning aka. 30tadan ko'p ayol kishilar, erkak kishilar nima bo'lyapti? Hammalaringiz bordingmi, ko'rdingmi deb vaqtim bo'lmadi, lekin bir kunda 3-4 marta gaplashamiz. Haqiqatda ayting, Alloh rahmat. Haqiqatan, telefondagisiz, zo'rmisiz? Bir-biringizga yozib o'tirdim, Navrojonning otasiga ming rahmat. Sizga bo'lgan rahmatimni ko'rsin. Hammalar, akalarim, opalarim, hammalaringizdan bolalaringiz rohatini ko'rib otalarimizni duolarini olinglar, otalarimizni hojlari olib borib kelinglar hammalariz. Hozircha kamchilik yo'q. Agar aka, ko'p akalarim, opalarim aytib, agar yana yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, biz shu yerda birini berdilaringiz, xudo sizlarga ming bersin. Mana shu biz sasayana qanday edi, hozir qanday? Akalarga bitta qo'l ko'tarib qo'ying Shohruxbek, anakay. Oldingidan ancha yaxshi. Bitta oyog'ida qopdi jilez, qolgan joylarini yechgan, sasayanasi ancha yaxshi. Kimki perjivat qilyapti, kimdir har kuni telefon qilib so'rayapti, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Akam aytyapti, menga hech narsa kerak emas, hammasi cho'tka. Birinchilar doktorlar qanday qarayapti, qanday muomalada bo'ladi? Bu yerdagida bari o'zimizga ham emas u, begonaga qaraganda akalarim, opalarim. O'zimizga, o'zimiz yurt, o'zimiz yurt. Mayli, endi shuncha qarayapti, rahmat bularga ham. Ko'chaga chiqarib qo'ymayapti masalan. Mayli, pulini olsa ham qarayapti. Hammadan Alloh rozi bo'lsin. Kimki e'tibor qildi, kimdir bir rubl bo'lsa ham yordam bergan akalarimiz bor, hammalarini o'zi qo'llab-quvvatlab Allohni o'zi. Hammalaringizga mingdan-ming rahmat aytaman. Borlarga shukr. Xizmat bo'lsa aloqaga chiqasiz, boramiz. Ko'p odam aytyapti, bor, nima yordam kerak? Faqat yordam kerak emas. Xudo xolosa, yordam kerak bo'lsa aytasiz aka. Rahmat. Aytasiz, aloqaga chiqasiz. Rahmat aka. Sog' salomat bo'lamiz. Hozir biz diskka ketamiz.